Hozir obunachilar, forumimiz boshlanish jarayonida turibmiz. Bizani, ya'ni asalarichilik sohasi vakillarini bu forumda, agrar sohadagi forumda qatnashishidan maqsad nima desak, biza agrar soha deganda ko'pincha ko'p joyda asalarichilikni esdan chiqarib qo'yamiz. Shuning uchun bizani asosiy maqsadimiz bu joyda o'sha ijtimoiy tarmoq faollari o'tiribdi, mashhur blogerlar o'tiribdi. Ya'niki asalarichilikni o'zini o'rni borligini, agrar sohada o'zini o'rnini borligini biz ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Asalarichilikda pestitsid. Ha, bu yerda man emas, orqadan ovoz gapiryapti. Masalan, mana shu xato. Ehtiyotkorlik talab qiladi, chunki noto'g'ri sepilgan kimyoviy dorilar butun asalari uyasiga zarar yetkazadi. Hurmatli Ha, подписчик lar. boya aytdimku, xato bo'lsa, Mana hozir chunki pestitsidlarni qo'llash ehtiyotkorlik choralarini u odamni o'zi haqida video yaratish bo'yicha sun'iy intellektda Ha, hozir behuda 58 klient ketib qoldi. Master klass bo'lyapti. Qani, videoni ko'raylik. Orqa fonda ovoz. Pestitsid ishlatish juda ehtiyotkorlik talab qiladi, chunki noto'g'ri sepilgan kimyoviy dorilar butun asalari uyasiga zarar yetkazishi mumkin. Asalarichilikda Bu yerda man gapirmaganman. Tushundingiz? Ha, ani dehqon boboni ovozini qo'yib yuboribdimi? Ha. Hozir siz ovoz, o'zingizni ovozingizni qo'ysangiz ham bo'ladi. O'zimni ovozimni qo'ymoqchiman. Agar haqiqatdan ham shu insonlar aytdi, dorilaringni kechqurun sepinglar. Nimaga asalari kech payt? Mana ertak to'g'rimi? Men boqmaymanu, haligi prinsepim bor, Nivada asalarini 12 olib borib ber desa, baqa olib kelib ber desa, falon shimpanga olib borib bersa, olib boradigan bo'laman. Endi o'shani haqiqatdan birinchi o'rinda asalarni videoga olaman. Do'stlar, mana o'zimizga o'xshagan jonzot. Shuni fermerlar kunduzi dorini sepib o'ldirib qo'yyapti. Bunga endi yo'l qo'ymaylik fermerlar, kechqurun sepinglar dorilarni deb aytaman. Bo'laveradimi? Hamma blogerlar misol 10 minglik, 500 ming beraman, mana uni reklama qilib bersa bormasdan orada. Bemalol, mayli xotir. Shu narsalarni sizlardan so'rab qolaman. Asalarilarni saqlaylik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hali kitobni gaplarni.